Ayollar qalbi qanday zabt etiladi? Ayolni qalbini faqatgina mard odamlar zabt eta oladi. Hech bir gap eshitganmiz. Endi mana ko'pchilik yo'q, unaqa deydiyu, lekin shu gap borda xalqni ichida. Erkakni xiyonati kechiriladi, ayolniki kechirilmaydi deydi. Hech sababini o'ylab ko'rganmizmi? Chunki ayol badani bilan xiyonat qilish uchun qalbini baxshida qilish kerak. Ya'ni ayol qalbi bilan xiyonat qiladi. Qalban o'zinikiga, tan mahramiga tegishli bo'lmay, boshqaga qalbini berib qo'ysagina xiyonat qiladi. Shuning uchun ayolniki kechirilmaydi. Shuning uchun men doim aytaman, har narsada, oilada ham, boshqada ham mas'uliyat erkaknikidir. Qur'onda aytilgan. Ayolni erkak tarbiya qiladi. Ayoldan vaqti kelib zulm ko'rsa, hayotini izdan chiqarayotgan bo'lsa, o'sha boshida qilgan xatosini badalini to'layapti erkak. Ayolni qalbi shunday narsaki, ayol hamisha boshini qo'yadigan bir yelka istaydi. Ayol hamisha erkakdan samimiy muhabbat istaydi. Ayol hamisha samimiyat istaydi. Xatolari bo'lsa ham uni xatolarini aytadigan emas. Ming xatolari bo'lsa ham baribir san boshqachasanda degan gap istaydi. Ayol hayotdan to'yib ketishi mumkin. Kambag'alchilikdan to'yib ketishi mumkin, boshqa bo'lishi mumkin, lekin erkakni shunda hali uylanasiz inshaalloh, o'g'lim. Hayotingizda qiyin paytlarda ayollar o'zi kuchli bo'ladi, erkak odam tez taslim bo'lib qoladi. Lekin ayol ham gohida shu taslim bo'lay degan paytda shundoq ayolingizni ikki qo'lidan shundoq ushlaydi. Nima bo'lgan taqdirda ham man san taqdirimda san borligidan xursandman. Yaxshiyamki san borsan. Qalbim egasi sansan deb ayting. Tamom. Ayol qayta dunyoga kelganda kuchga ega bo'ladi va sizni ham ko'taradi kerak bo'lsa. O'sha tushkunlikdan olib chiqib ketadi. Lekin ayolni qalbi bilan o'ynashmaslik kerak. Yani durust bo'ling, samimiy bo'ling. Xatoyingizni ham to'g'ri ayting. Ayol kechiradi. Yani aldamang, to'g'risini ayting. Xatoyingizni ham to'g'risini ayting. Ayol kechiradi. Mana ko'p, mana hozir bizda ajralish ko'payib ketyapti. Sababi bilasizmi nima? Sababi bizni bolalarimiz bir narsani unutib qo'yapti-da. Ayol kishi oilada eri bo'lgani uchungina hurmat qiladi. Lekin faqat shu uchungina hurmat qilsa, u zaif oila bo'ladi. Qachonki ayol kishi erini shaxs sifatida hurmat qilsa, ana u mustahkam oila bo'ladi. Ayolni qalbini bir shaklda zabt etish mumkin. Lekin bu zabt etilgan qal'ani tutib turish, uni boshqarish oson emas. U mehnat talab qiladi, u mehr talab qiladi, oqibat talab qiladi, fidoiylik talab qiladi. Ayol misoli gul, parvarish qilsangiz ochilib yaxshi turadi. E'tiborsiz qoldirsangiz so'ladi. Tirik gulni, atirgulni tikanlari yumshoq bo'ladi, bilasiz. Qurigan atirgulni tikani o'tkir bo'lib qoladi. Chaqadi sizni, qonatadi sizni, alamini oladi sizdan. U bahona deysiz, bu bahona deysiz. Siz u yoqqa, u bu yoqqa, o'rtada sarson bolalar, yetim muhabbat, oqibat jamiyat uchun bosh og'riq muammolar paydo bo'ladi. Bir banda savol javob bo'lib jannatga loyiq ko'rilibdi-da. Jannatni eshigini tagiga borib, ha deb maloikalardan bir narsa so'rabdi, ular javob beribdi, ha deb tortishayotgan emishdi. Alloh taolo so'rabdi. Roviylar rivoyat qiladi buni. Banda nima deyapti? Maloikalar chiqib, ey Allohim, san har narsani bilguvchidirsan, lekin aytaylik, shu bandang dunyoda bittasini sevgan ekanda. Shu kirdimi, keldimi deb so'radi, yo'q dedik. Agar u kelmasa men jannatga kirmayman deb aytyapti. Alloh taolo aytar ekanda, bandamki qul holatida boshqa bir qulni unutmabdi. Men ham u bandamni unutmayman. Beringlar murodini deb haligini olib kelishar ekanda, qulni sevganini. Ya'ni baxt nima? Bu oddiy formulasi. Shunday sevingki, shundayini sevingki, sizsiz jannatning eshigiga borsa, siz bo'lmasangiz u jannatga kirmayman desin. Va o'zingiz ham shunday sevingki, jannatning eshigiga borganingizda u bo'lmasa men ham jannatga kirmayman deng. Mana.